Assalomu alaykum aziz do'stlar. Surxondaryo TV kanaliga xush kelibsiz. Aziz do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. 2-tarjib kinoblokdan bugun e-proyektdan tanishtirib o'tamiz sizlarni. Qanunda videorolikni boshladik. 2-tarjib e-proyektimiz 10-12. Ko'rishingiz mumkin aziz do'stlar. 2-ta plus erkir. Old fasad tarafı sizlarni polnusda ichki qismlar bilan tanishtirib o'tamiz. Bu koridor. Mana bu yerda bitta xonasi bor. Bu uni pina blokda bo'lgan aziz do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Bu ikkinchi tarafga bo'linadigan xonasi. Ya'ni yon tarafda ham eshigi bor, mana ko'rishingiz mumkin aziz do'stlar. Pergolakdan qaraymiz. 20 qalinlikdan nima qilingan? Terilgan, ko'rishingiz mumkin. Bu orqa tarafdagi xonasi. Bu pina blok o'zimizda ham juda rivojlanib ketdi. Mana pina blokda uylar ko'p qurilyapti. Ko'rishingiz mumkin, O'zbekistondan pina blokdan ko'p trendlari pina blokdan terilib chiqarilyapti aziz do'stlar. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu zina qismi qanday ko'tarilgan tepaga? Zina qismidan chiqib ikkinchi tashib qaytdiman tanishtirib o'tamiz sizlarni. Aziz do'stlar, mana ikkinchi etaj proyekti. Vanna mana aziz do'stlar. Ikkinchi tashib kirgan nimada vanna qismi. Bu boya aytgan oldi erki qismi aziz do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. Har bitta erkida 3 ta deraza bor ekan. Oldi qismi yorug'likni ko'proq ta'minlash uchun 3 ta deraza tashlangan aziz do'stlar. Pirxot qismi. Bu orqa qismidagi xona ko'rishingiz mumkin. Bu oldi. Erkinning ikkinchi tarafi, ya'ni mana bu shu pirxot qismi aziz do'stlar. Ya'ni to'g'ri kiradigan tepada turib balkon, ya'ni ko'rishingiz mumkin. Videolarimiz sizlar uchun chiqarishda to'xtamaymiz, davom etamiz aziz obunachilar. Like gumbillat bo'lsalaringiz bo'ldi. Har bitta jigarimiz shu Rossiyaga kelib niyat qiladi. Uy quraman yoki mashina olaman deb. Shu uy quraman degan jigarlarimiz uchun udor proyektlarni chiqarishda davom etamiz. Mana aziz do'stlar. Har qanday nima o'rta tarafiga bittadan beton qo'yilgan ekan. Stoyka, ko'rishingiz mumkin aziz do'stlar. O'rta o'rtasiga narigi tarafda ham bor, hozir ko'rsatib o'taman. Mana o'rtada ham bor.
Mana bu qismi ham boramiz do'stlar. Mana bu tepa qismi, kirish qismi. Uy proyektlarini chiqarishda davom etamiz aziz do'stlar. Kimga qanday uy proyektlari qiziq bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsalaringiz, xonasiga qarab, 1-etaj, 2-etaj, 10 xonali, 5 xonali, shunga qarab uy proyektlarini chiqarib turamiz aziz do'stlar. Ana birinchi qism biz ham har xil o'rtalar nima qilingan, stoyka tashlangan betondan. Ko'rishingiz mumkin mana bu tarafda ham bor. O'rtadan kirganiga kichkinacha prexod qilingan, ko'rishingiz mumkin mana. 2 metrcha bor. Prexod. Takanzada prexodimiz takan shu zinagacha borgan mana. Xonalar har tarafga bo'lingancha to'g'ri zinaga chiqib ketadi. Uy proyektlarini chiqarishda davom etamiz aziz do'stlar. Mana uy proyektimiz. Videolarni do'stlaringizga podestiya qilinglar do'stlar. Ya'ni ko'proq shunday uy proyekt chiqarishda davom etamiz. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr aziz do'stlar.